assalomu alaykum haydovchilar va bo'lajak haydovchilar yaxshimisizlar mana srazi keyingi darsimizni boshladik ya'ni hozir tartibga soluvchi bilan svetofor ishoralarini anularni ko'rdik ishoralarni ko'rdik endi svetoforni alohida tushunib olamiz juda qiziq mavzu yaxshilab qarab turasizlar tushunmasanglar kommentariyada so'ranglar nima joyi chala qoldi savolinglar bo'lsa bemalol beringlar agar mabodo layk bosish malol kelmasa bitta layk bosib qo'yasiz agar mehnatimiz sizga yoqayotgan bo'lsa hammaga rahmat bo'lmasa darsni də boshladik ho'p svetafor svetoforda uch xil rang bo'ladi qizil sariq yashil oq ok. bo'ldi ho'p svetaforni tuzilishlari doirasimon strelkali odamni rasmi tushirilgan yoki velosipedni rasmi tushirilgan yoki xsimon bo'lishi mumkin mana ma shunaqa tuzilishlari shunaqa bo'ladi Kengisi yashil ishora bilan birga qo'shimcha tarmoqli svetofor qo'llanishi mumkin hozir buni hammasini ko'rib chiqamiz Xo'p, mana bu svetoforni o'rnatilish tartibini ko'ramiz hozir svetofor qayerlarga qo'yiladi Svetofor birinchi bo'lib o'ng on, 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 tarafga qo'yiladi bu asosiy svetofor hisoblanadi keyingisi svetofor yo'lning qarama qarshi tomoniga qo'yiladi bu dublikat ya'ni dubli yurishi deyiladi de, ya'ni bu svetoforni takroriy o'rnatilgani keyingisi boshqa yo'nalishga ham svetofor qo'yiladi mana bu ikkalasi bizaga bo'lsa mana bu turgan bilan siralgan tagdagi boshqa yo'nalishdagi yo'nalishdagi oqimga qo'yilgan svetofor endi bizani kimdir to'xtatgandan keyin ularga kimdir ruxsat berishi kerakku bizani bizlaga ruxsat bergandan keyin ularni kimdir to'xtatish kerak shuni ma'zoida boshqa yo'nalishdagi transport vositalariga ho'p keyingisi agar ajratuvchi mintaqa bo'ladigan bo'lsa ajratuvchi mintaqaga ham yo'lning chap tarafiga ham svetafor o'rnatilishi mumkin ho'p ko'rdinglar bitta yo'nalishga qancha svetofor ovora to'rtta keyingisi oxirgisi yo'lning yuqori qismiga agar ko'rinish chegar qatnov qismi keng bo'ladigan bo'lsa yoki qatnov qismini uzoqdan orientirovkasini olish uchun mo'ljalini olish uchun qatnov qismini yuqoriga qo'yilgan svetofor juda qulay uzoqdan ko'rinib turadi shunga qarab haydovchi o'zi mo'ljalini oladi tushunarli mana svetofor bitta yo'nalishga qancha svetofor qo'yishi mumkin ho'p ya, ya, kalayla, beri, mana ikkita svetofor qo'yildi bu yo'nalishga yashil yongan bu yo'nalishga qizil yongan ko'pchilik shu svetoforn ishlash prinsipini adashadi hurmatli haydovchilar qaranglar bitta yo'nalishga ruxsat berib bitta yo'nalishga taqiqlaydi mana hozir mana yo'lga yurishga ruxsat bor nimaga chunki svetoforni ishlash tartibi shunaqa keyingi yo'nalishga harakatlanishni taqiqlaydi shunchaki shu narsaga e'tibor berishingiz kerak svetafor ishlash prinsipi shunaqa siz mana bu yerda yashil ko'rdingizmi sizni qarama qarshi tarafingizda ham yashil mana bu yerda qizilmi demak qarama qarshi tarafda ham qizil bo'ladi bu juda oson narsa mana mana shuni esdan chiqarib qo'ymaylik hech bo'lmasa keyingisi yashil ishorani ko'ramiz hop yashil ishora harakatlanishga ruxsat beradi istalgan tarafga yurish mumkin mana bitta tasmadan istalgan tarafga yurish mumkin faqat chapga va qayrilb olayotganda ro'parani o'tqizib yuborishimiz kerak mana mana bu qora moshina hozir chapga burilmoqchimi ro'padagi ko'kka o't keyin nima qiladi chapga buriladi yoki qayrilib bo'ladi to'g'riga o'ngga ketsa hech kimga yo'l bermay yurib ketaveradi a o'ngga ketayotganda uzr piyoda bo'lib qolsa piyodaga yo'l berish kerak bilasizlar o'ngga chapga har doim burilganingizda piyodaga yo'l berishingiz kerak ho'p Maamana kare, maamana blan, mana mana buni qarang mana bu rasmni tepadan ko'rinishi ko'k bilan mana bu qora moshina mumkin mana mana bu mumkin mana bu qora bilan mana bu qizilga esa harakatlanish taqiqlanadi xuddi svetofor ishlash prinsipi qanaqa bo'lishi Xo'p. endi qarang mana bu yerda qizil mashinalarga harakatlanish taqiqlanadi chunki qizil ishora yongan Xo'p, endi ko'k bilan sariqgacha yurish mumkinmi ha yurish mumkin Svetofor mana bu yerda istalgan yo'nalishga ruxsat berdi chunki doirasi doirasio shunchaki yashilonni yurish mumkin a bunda bitta tasma bo'lgani uchun xohlagan tarafiga yura oladi lekin bu yerda harakatlanish tartibi sal o'zgaradi nimaga chunki svetofor ruxsat berdi faqat ruxsat berdi lekin qayoqqa yurishni siz o'zigiz aniqlaysiz nimaga qarab tasmalar soniga qarab mana sariqlar mana birinchi sariq to'g'riga o'ngga ikkinchi sariq to'g'riga chapga va qayrilib olishig nimaga birinchi sariq chapga yurolmaydi chunki o'ng tarafda biza o'tgan safar ko'rdik chapga uchun chapga o'tishimiz kerak o'nga o'tish uchun o'nga o'tishimiz kerak mana ko'klar ham xuddi shunaqa shu narsani esdan chiqarmasligingiz kerak mana mana bu yerda qaraymiz bu yerda endi uchtadan tasma uchtadan tasma bo'lsa bunaqa bo'ladi harakatlanish bu eng oson qoida bunda svetoforni vazifasi shunchaki chorahada tartibga solish o'tish navbatini belgilash lekin harakat yo'nalishini haydovchi o'zi aniqlaydi belgi bo'lsa belgiga bo'ysunadi agar yo'naltirgichlar bilan ko'rsatilgan bo'lsa yoki strelka bo'lsa strelkaga agar mabodo ikkalasi ham bo'lmasa tasmalar soniga qarab o'zi aniqlaydi buni esdan chiqarish kerak emas keyingisi yashil ishora qancha yonishini sifrovoy tablo orqali berishi mumkin sifrovoy tablo alohida bo'lishi ham mumkin yoki uh, svetoforni ichida bo'lishi ham mumkin u uh, teskari sanoq uh, sistemasi ishlaydi kattadan kichkinaga qarab aylanadi uh, bunda endi haydovchi aniq orienter olsa bo'ladi mo'ljal olsa bo'ladi choraqadan o'ta oladimi yo'qmi ho'p keyingisi sariq ishora sariq ishora harakatlanishni taqiqlaydi sariq ishorada yurish mumkin emas 41 bandni hisobga olmaganda 41 band o'sha keskin tormoz bersang yurib o'tib ketaver degan joyi bor lekin sariq ishora harakatlanishni taqiqlaydi yoki sariq ishora sariq ishora e, chorraqa tartibga solinmaganini bildiradi mana mana bu o'chdi hozir o'chdi chora'ada svetofor o'chdi agar imtiyoz belgilari bo'lsa imtiyoz belgilari bo'shlanadi chunki bu choraqa ta уже tartibga solinmagan svetofor ishlamayotgani hisobiga yoki se, imtiyoz belgilari yo'qmi o'ng qo'l qoida ishlaydi mana hozir qaranglar svetofor ishlamayapti mana mana shu yerda o'ng qo'l qoida ishlaydi kimni o'ng qo'li bo'sh o'sha birinchi o'tadi ha to'ppa to'g'ri qizil avtomobil o'ng qo'li bo'sh demak u birinchi ko'k keyin ikki keyin oxirida mana qora moshina yuradi tushunarli bu svetafor tartibga solinmaganli haqida bildiradi a keyingisi keyingisi qorong'i paytda mana bunaqa bo'lib qoladi bilasizlar buni qorong'i paytda ham svetofor miltilab qoladiyu nariyoqqa qarasanglar ha piyodalar o'tish joyi ham tartibga solingan edi lekin endi sariq miltillagani uchun mana sariq miltillagani uchun u joy piyodalar o'tish joyi tartibga solinmaganligi haqida ogohlantiryapti tushunarli bu juda oson qoida mana kechqurun bo'lgandan keyin mana bunaqa miltilab qoladi o'zimizda ham borku shunaqa kechqurun soat soato'ndan keyin o'n birdan keyin choraqada sariqlar miltillab qoladi uyog'iga imtiyoz belgilariga bo'ysunib harakatlanamiz xuddi shu narsani bildiradi ho'p keyingisi qizil ishora qizil ishora harakatlanishni taqiqlaydi miltillovchi qizil ham harakatlanishni taqiqlaydi mana qizil ishora yondi ko'kka yurish mumkin emas bu qizil bo'lsa demak ro'paraga ham qizil a mana boshqa yo'nalishga yashil yongan mana qarang mana bu yerda ko'rinadi endi qizil ishora yonganda stop chiziqqa mana mana shu oldi qismi chiqmasdan to'xtashimiz kerak agar stop chiziq bo'lmaydigan bo'lsa piyodalarning harakatlanishiga xalaqit bermaydigan darajada to'xtab mana bu trotuarni do'lyasini tashlab ketamiz yo'lda mana mana bu trotuar mana bu yerda tratuar tasavvur qiling chunki bu yerdan piyoda o'tishi mumkin shuning uchun mana mana shu ko'rinishda to'xtashingiz kerak ho'p qizil bilan sariq bir vaqtda yongani tez orada yashil yonganini ogohlantiradi lekin harakatlanish taqiqlaydi mana qizil bilan sariq yondi tez orada nima yashil yonadi ikki sekundgina ekan mana qarang bo'ldi yashil yondi endi yurish mumkin tushunarli endi qaranglar asosiy chiroq bilan birga qo'shimcha chiroq ham o'rnatilishi mumkin bir satihda endi qo'shimcha chiroq asosiy chiroqning qaysi tarafiga qo'yilgan bo'lsa agar mabodo mana bunda topish oson qo'shimcha chiroq o'ngga ishlaydi qo'shimcha chiroq chap ishlaydi lekin qo'shimcha chiroqda asosiy chiroqda uh, anavi bo'lmasligi mumkin nima deydi strelka bo'lmasligi mumkin o'sha strelkalar bo'lmasa asosiy chiroqning qaysi tarafida o'rnatilganiga qarab o'sha tarafga qo'shimcha chiroq xizmat qiladi deb tushunib olishingiz kerak o'zingiz mana mana bunaqa hozir qo'shimcha chiroq bilan harakatlanish tartibini o'rganamiz hop birinchisi mana chapdagisi chapga va qayrilib olishga o'ngdagisi o'ngga xizmat qiladi hozir chap bilan o'ngga qo'shimcha chiroqlar olib qo'ygan bo'lsa o'rtadagi asosiy chiroqda bittagina yo'nalish qoldi to'g'ri boshqa yo'nalish qolmadi chunki chorraqaga kelganimizdan keyin to'rtta yo'limiz bor chapga o'ngga qayrilib olishga va to'g'riga chap bilan o'ngni qayrilib olishni asosiy chiroqdan olib qo'ydimi demak asosiy chiroqda faqat bitta yo'nalish qoldi to'g'riga ho'p mana asosiy chiroq yondi strelkalar yo'q demak barcha yo'nalishga mumkin tasmalar soniga qarab yo'nalish yoruluş... mana mana bu ko'rinishda bo'ladi lekin agar qo'shimcha chiroq o'rnatilib qo'shimcha chiroq o'chirilgan bo'lsa asosiy chiroqdagi chiroq çırak, faqat to'g'riga va chapga ruxsat beryapti mana ko'rinish hozir faqat to'g'riga chapga mumkin chunki svetofor shunaqa deyapti birinchi tasmadan to'g'riga mumkin o'ngga mumkin lekin svetofor o'ngga ruxsat bermagani uchun o'nga yurolmaysiz shunchaki oddiy qoida bu svetafor qaysi yo'nalishga ruxsat bersa o'sha yo'nalishga ruxsat bor bo'ldi a keyingisi mana o'ngga chiroq yondi demak endi o'ngga ham mumkin mana bunda mumkin emas chunki o'ngga svetafor o'chiq mana bu yerda svetafor yondimi o'nga demak endi istalgan yo'nalish mumkin keyingisi mana endi bizada e'tibor bermaysiz mana bunga endi bu rossiyskiy video darslikdan olingan mana bu qizil chiroq qizil aylana ya'ni kechqurun ko'rinishi uchun qo'shimcha uh, chiroqda qo'llaniladi bizada unaqa qo'llanilmayapti hali uh, yo'q bizada uh, kechqurun дополnitelьный chiroq borligi haqida ogohlantiradi bu shuni hisobiga lekin bu yerda hozir bizada oddiy o'chiq turgan bo'ladi biza aniqlash usuli asosiy chiroqda strelka bormi demak qo'shni uh, bunda qo'shimcha chiroq bor degan ma'noda keladi mana hozir asosiy chiroq to'g'riga va o'ngga ruxsat beryapti to'g'riga o'ngga yurish mumkin chapga va qayrilib olishga qachon ruxsat beriladi qachon mana bu qo'shimcha chiroq yonsa uni ham rasmi bo'lsa kerak mana endi chapga ham qayrilib olishga mumkin nimaga qo'shimcha chiroq ruxsat beryapti a mana bu ruxsat bermadi mana ma'nosi shu bo'ldi chiroq qaysi tarafga yursa sizga yurish mumkinmi mu? bo'ldi yurish yura olasiz hozir chapga qaysi tasmadan yurardik faqat chap tasmadan chap chap tasmadan chapga va qayrilib olishga ruxsat bor a lekin svetafor ruxsat bermasa yo'q lekin u tasmadan to'g'ri yurish mumkinmidi mumkin demak u yerdan to'g'riga yuraverasiz keyingisi mana to'g'riga o'ngga ruxsat berildi lekin chapga hali qo'shimcha tarmoq yonmadi yonsa yurish mumkin mana hozir svetoforni qayerqa ruxsat beryapti faqat chapga o'ngga nimaga qo'shimcha chiroq shunaqa ko'rsatyapti asosiy chiroq yonsa uchalasidan ham to'g'ri yursa bo'ladi lekin hozir asosiy chiroq o'chiq shuning uchun harakatlanish taqiqlanadi mana qo'shimcha chiroqda faqatgina bitta emas ikkita yo'naltirgich bo'lishi mumkin faqat o'ngga emas to'g'riga ham bo'lishi mumkin qo'shimcha chiroqda mana mana bu svetofor teimon chorog'ida qo'llaniladi to'g'riga yurish mumkin qo'shimcha tarmoqda chapga va qayrli borishga asosiy ishonan ruxsat beradi buni ham hali ko'ramiz и bitta emas ikkita sреlka ham bo'lishi mumkin qo'shimcha tarmoqda -tar endi ikkitalik svetafor o'rganamiz qizil va yashil oddiy ho'p bu svetafor qanaqa svetafor bu svetofor endi bilardik esinglarda bo'lsa tor yo'ldan o'tish navbati bo'lardi imtiyoz belgilari tartibga sl anaqa uh, qilardi navbatini belgilardi lekin agar mabodo imtiyoz belgisi qo'yilsa mana mana shu hududga tasavvur qiling mana bu to'rtburchakni ko'rgan har doim birinchi o'tadi dumaloqni ko'rgan ikkinchi o'tadi bu joy uже tartibga juda bardak bo'lib ketadi nimaga chunki ko'k to'rtburchak belgidan kelganlar har doim birinchi o'tib ketaveradi u yoqqa hech kim yo'l bermasa u yoqda tirbandlik vujudga keladi shuni hisobiga shuyerga tartibga solinish uchun qizil va yashil svetoforlarni qo'ysa bu tartibga solingan o'sha o'tish navbati aniq besh minut bular o'tadi besh minut ular o'tadi bir minut bular bir minut ular shunaqa qilib tirbandlikni oldini olsa bo'ladi tushunarli imtiyoz belgilarini kuchi yetmagan joyga svetofor qo'yilsa u joyda tirbandlik kamroq bo'ladi hop keyingisi bu korxonalardan <laughs> chiqishda qo'llaniladi bunaqa svetoforlar qizil sariq qizil yashil to'xtatib keyin yuradi lekin korxonalarda juda moshina ko'p bo'lsa yoki korxonani ichida qatnov qismlari keng bo'lib kesishgan joylari bo'ladigan bo'lsa u yerda ham mana ishxonani ichida ham qizil yashil chiroqdan foydalanishi mumkin ikkita kichkinagina chiroqcha bo'ladi o'zi hop keyingisi yo'naltirgichli svetofor endi bu svetoforda qarasanglar hamma chirog'ida narigi dumaloq bilan bir xil ma'noni beradi lekin bu yerda nima deyapti faqat chapga mumkin emas faqat chapga mumkin emas faqat chapga mumkin degani xullas siz hozir mana bu yerdan faqat chap e, uzr uzr o'ngga yuraolasiz chap bilan adashtirib yubordim faqat o'ngga yur olasiz chunki svetofor faqat o'ngga ruxsat beryapti faqat o'ngga taqiqlayapti chapga e, va qa chapga mumkin emas chunki bu bir tomonlama yo'l bo'lishi kerak tushunarli shunaqa qilib tushunasiz ho'p endi keyingisi svetoforlar alohida tasmalarni ham ustiga qo'yilishi mumkin mana mana bu svetoforlar faqat o'sha o'rnatilgan tasmaga ta'sir qiladi hali qo'shimcha axborot belgisi buni yana ko'ramiz mana birinchi svetofor faqat mana bunga ruxsat beradi birinchi tasmaga ishlaydi ikkinchi svetofor faqat ikkiga uchinchi svetofor faqat uchga qarang ikkinchi boya uchinchi tasmadan to'g'riga chapga va qayrilib olishga mumkin edi hozir svetoforga bo'ysunib biza уже bo'ldi uchinchi tasmadan faqat chapga yura olamiz va qayrilib olamiz to'g'ri yurish mumkin emas chunki uni bizaga svetofor aytyapti tushunarli shu narsa ho'p keyingisi odamchalik svetaforlar ya'ni piyodalar svetofori bu piyodalar o'tish joyida qo'llaniladi qizil to'xta yashil yur degan ma'noni bildiradi mana bunda ham tablo bo'lishi mumkin qancha qolganini bildiradi mana qizilda ham yashilda ham tablo bo'ladi bu teskari sanoq sistemasida aylanadi keyingisi velosipedchiniki velosipedchi ham qizil yonsa to'xtaydi yashil yonsa yuradi velosiped kesishmasiga qo'yiladi tartibga solingan velosiped kesishuvni bildiradi ho'p keyingisi agar nabodot sit, velosipedli svetofor topish olmasa oddiy svetaforni tagiga velosipedni belgisini qo'yib bu svetofor faqat velosipedchilar uchun deb ma'lumot bera oladi ho'p ikkalasi birga bo'lishi mumkin mana mana bu taraf piyodalarniki bu taraf velosipedchilarniki hop bu reversiv buni bilamiz reversivni ikki uch marta ko'rdik shu paytgacha hop reversiv tasma mana mana bu reversiv tasma qaydan bildim chunki mana bu chiziq manga buni chegarasini bildiryapti bular oddiy tasmalar chunki 1.5 besh chizi bular biru chizig'i reversiv chiziq shuni orasi reversiv tasma hisoblanadi bu yo'l bir qarasangiz bir u yoqqa oqadi bir qarasangiz bu yoqqa oqadi u oqimga qarab yo'nalishini o'zgartiradi buni tartibga solish uchun bizga svetofor yordamga keladi svetofor qatnov qismini ustiga qo'yiladi va faqat shu tasmaga ta'sir qiladi endi svetofor x yongan bo'lsa demak u tarafdan kelishadi bizaga bizaga yurish mumkin emas bizaga mana ikkita palasa qaytishga ka, uchta tasma agar bizaga yashil yonsa bizaga bu, bu tasma biza uchun xizmat qiladi borishga uchta qaytishga ikkita bo'ladi agar ochiq bo'lsa hech kimga yurish mumkin emas chunki bu yerda hozir svet yo'q bu tartibga solinmagan shuni hisobiga hamma o'zini yo'ldan yuradi reveri tasmadan harakatlanishga hech kimga ruxsat yo'q keyingisi tramvaylarni svetofori tramvaylar qaranglar bu yerda oddiy svetofor ham turibdi i tramvaylarni svetofori ham turibdi tramvay va alohida izlarda harakatlanagan transport vositalarga mana mana bu a palasada harakatlanayotgan yo'nalishli transport vositasi ham mana mana shu oq svetoforga bo'ysunishi kerak agar chorrahada bu oq svetofor bo'lsa tramvay bilan yo'nalishli transport vositalari trolleybus shunga bo'ysunadi agar u bo'lmasa oddiy svetoforga bo'ysunaveradi endi buni ishlash prinsipi mana faqat chapga mumkin faqat to'g'riga mumkin faqat o'ngga mumkin buni manga svetaforla aytyapti ona chiroq bilan tepasidagi bola chiroqlar qaysi biri bolalardan qaysi biri yonsa o'shanisiga yurishga ruxsat bor chapga to'g'riga o'ngga nimaga o'ngga chapga mumkin emas chunki o'nga chapga chiroq hali yonmadi shundan bilasiz mana mana yaxshilab ko'rib olsangiz и mana e'tibor berasiz tepasidagi uchtasi yonib turib pastdagi bittasi ochiq bo'lsa harakatlanish taqiqlanadi chunki tepadagi chiroqlarning vazifasi yo'nalishni ko'rsatish pastidagi chiroqning vazifasi yur to'xta degan ma'noni bildiradi ya'ni harakatlanishga ruxsat beradi yoki taqiqlaydi tushunarli shu narsaga e'tibor berasiz ho'p keyingisi temir yo'l keshmasidagi ikkita miltiqlovchi chiroq bu miltiqlovchi chiroq yonsa harakatlanish taqiqlanadi bu qizil chiroqlar yonganda haydovchi chiziqning oldida to'xtashi kerak chiziq bo'lmasa belgini ostida to'xtashi kerak agar belgi bo'lmasa shlagbamga besh metr yetmasdan to'xtashi kerak tushunarli buni hali temir yo'l ok keshmasdan harakatlanishda yana bitta o'tamiz agar mana mana bunaqa svetofor oq svetofor yongan bo'lsa yo'lingiz bemalol oq yuravering chunki poyezd kelmayapti agar mana bunaqa ochiq bo'ladigan bo'lsa uchalasi ham ochiq bo'lsa chap tezlikni kamaytirib chapga o'ngga qarab harakatni davom ettirishingiz kerak e'tiboringiz uchun rahmat mana darsimiz tugadi svetaforni manimcha tushuntira oldim deb o'ylayman hali svetafor bo'yicha bitta video test qilsam ancha narsalarga oydinlik kiritamiz hozir buni bilimni takrorlab turinglar xudo xohlasa tez, tez kunda bu narsa tayyor bo'ladi ana unda sizlar bilan testda ko'rishamiz va testda ham ancha muammoli joylarni birga tushunib olamiz test yechishni birga yechishi zo'r joyi shu biza nima qilamiz birga tez ishlab xatolarimiz ustida joyida ishlaymiz ho'p bo'lmasa darsimiz yoqqan bo'lsa hammaga rahmat e, agar mehnatimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa qadrlagan e, holda bitta lak like tugmasini bosib qo'yinglar agar malol kelmasa keyin padpiska tashlanglar keyingi darslarda ko'rishguncha yaqinlarga tar tarqatinglar o'zinglarni va yaqinlaringlarni ehtiyot qilinglar yo'l harakati qoidalariga amal qilinglar hammaga rahmat